Ассаламу алейкум, у этого телеканалда яңгелекләр информацион дастуры, студияда Гүлзар Абдуллаева. Узбекистан Республикасы ішкі ішлер вазырның орынбасары Хатамов Рустам Абдығаниевич рахбарлигіда жоры елінің 18 ноябр күні Қарақалпақстан Республикасы Элиқала тұманыдагі яшлар білен оммави учрашулар өткезілді. Zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega mamlakatning munosib kelajagi uchun javobgarlikni o'z zimmasiga ola biladigan barkamol, maqsadga intiluvchan va serg'ayrat yoshlarni tarbiyalash mamlakatni barqaror va ildam rivojlantirishning eng muhim shartidir. Tumanga tashrif buyurgan ishchi guruh a'zolari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Qadamov Rustam Abdug'aniyevich boshchiligida xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablariga borib yoshlar bilan bevosita ochiq muloqotga kirishdilar. Ishchi guruh a'zolari Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 50-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib, u yerda o'quvchilarga yaratilgan qulaylik va imkoniyatlar bilan tanishdi. Barobarida 21-chi asr axborot texnologiyalari asri ekanligini alohida ta'kidlab, o'quvchilar bilan kompyuter savodxonligi to'g'risida suhbatlar o'tkazdilar. Bilim bilan, ilm bilan egallab, o'sha xohlagan kasb egasi bo'lishdi. Vaqt shavqat bu juda ham tez o'tadi. O'sha tez o'tirayotgan vaqtdan unumli foydalansa Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 47-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'ldilar. Davlatimiz rahbari ilgari surgan 5 muhim tashabbusning 3-chi yo'nalishi bo'yicha yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanish borasida suhbatlar tashkil qilindi. Unumli o'tkazish, ularni zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalana olish ko'nikmalarini oshirish sohadagi eng ilg'or ishlanmalar bilan yaqindan tanishtirish maqsadida o'quvchilar uchun vazir soati tashkil qilindi. Ishchi guruhning navbatdagi manzili Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 34-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. O'quvchi yoshlar bilan o'tkazilgan suhbat davomida mamlakatimizda yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar, ularning tashabbus va g'oyalarini qo'llab-quvvatlash davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylanganligi haqida ta'kidlab o'tdilar. Shuningdek, ushbu Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududida 3G internet tarmog'i ishga tushirildi. Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari Guldursun ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 13-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham bo'ldilar. Maktab sportchi yoshlari bilan ham ommaviy uchrashuvlar o'tkazilib, yosh sportchilar orasida kurash musobaqasi ham tashkil qilindi. Mazkur musobaqada g'olib bo'lgan yosh sportchilar munosib taqdirlandilar. Ularga sport kiyimlari va sport anjomlari topshirildi. Bugun Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 37-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida taniqli geograf Hamidulla Hasanov tavalludining 101 yilligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. Hamidulla Hasanov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, geograf, olim, 2-chi jahon urushi qatnashchisi. U butun umri davomida ko'pgina mamlakatlar, ya'ni Afg'oniston, Hindiston, Myanma, Yaponiya, AQSh, Yevropa mamlakatlari va boshqalarga sayohat qilgan. Toshkent shahridagi ko'plab ko'cha va mavzelar Hamidulla Hasanov nom bilan ataladi. Bugun Ellikqal'a tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida geografik olim tavalludining 101 yillikka bag'ishlangan sayohatchi olimlar mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. O'qiyman sayyoram, ehtiyojlar sirli, dunyoning ilmi ko'p, rang-barang turli, ustozlar o'g'iti, yo'limda nurli, eng qiziqarli fan do'stlar, geografiya. O'zbekistonda geografiya fanning rivojlanishiga hissa qo'shgan olimlar talaygina, ammo ular orasida butun umrini geografiya faniga, uning tarixi, ta'limi va uslubiyati masallarga bag'ishlagan ustoz olim, geografiya fanlar doktori professor Hamidulla Hasanovning alohida o'rni bor. O'zbekistonda 20 asrning 2 yarmidan boshlab geografiya fani sohasida ijod qilgan va bugungi kunda ham yoshlarga ushbu fanning sir-asrorlarini o'rgatib kelayotgan olimlarimizning deyarli barchasi Hamidulla Hasanovni haqli ravishda o'z ustozlari sifatida hurmat bilan tilga oladilar. Uning tavalludiga bag'ishlab o'tkazilgan bugungi tadbirda o'quvchilar olimning hayoti va faoliyatini aks ettiruvchi sahna ko'rinishlarini namoyish ettilar va geografiya fandan olgan bilim va ko'nikmalarini o'qituvchilari oldida yana bir bor sinovdan o'tkazishdi. 1035-1038
36 yillari Beruniy o'z yozgan asar ro'yxatini tuzgan va mazkur ro'yxatda 113 ta asar nomini keltiradi. Shundan 70 tasi astronomiyaga, 20 tasi matematikaga, 12 tasi geografiyaga, 3 tasi mineralogiyaga, 4 tasi kartografiyaga oiddir. Ayrim manbalarda Beruniy 200 dan ziyod asar yozganligi to'g'risida ma'lumotlar uchraydi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda geograf, sayyoh, olim, geografiya fanlari doktori O'zbek Magellani Hamidulla Hasanovning 101 yilligiga bag'ishlangan sayyoh olimlar mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirda maktabimiz o'quvchilari faol qatnashdi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, Hamidulla Hasanov mehnat ta'tillarini dunyo mamlakatlari bo'ylab sayohat qilish, turli geografik kuzatish va tadqiqotlar bilan o'tkazgan ustozni respublikamiz geograflari birinchi O'zbek Magellan deyishlari bejiz emas. Hamidulla Hasanov 1919 yil 19 yanvarda tug'ilgan. Yoshligida ilmga chanqoqligi tufayli o'sha davrdagi O'rta Osiyo umummilliy universitetining geologiya geografiya fakultetiga o'qishga kiradi. O'zining ilmiy g'oyalari va ishlari bilan geografiya faniga o'z rivojini qo'shib borgan. Sayyoh olimlar kitobida u Boburning bosib o'tgan yo'lini takrorlab, O'zbekistonga qo'shni mamlakatlar, jumladan Tojikiston, Afg'oniston, Pokiston va Hindistonda bo'lganligini yozadi. Ayniqsa uning Qobul shahridagi bog'i Bobur, Agradagi Boburiylar qurdirgan takrorlanmas me'moriy obidalar haqidagi lavhalari kitobxonlar tomonidan hozir ham katta qiziqish bilan o'qiladi. O'tkazilgan tadbir davomida o'quvchilar mana shu kitoblar haqida ham badiiy chiqishlarni namoyish etishdi. Mana bugun bizning Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Hamidulla Hasanov tavallidining 101 yilligiga bag'ishlangan geograf olim professor mana shu tavallidni tadbirni o'tkazishda geografiya fani o'qituvchimiz Ro'zimbetova Manzuraning bugungi tadbiri bo'lib o'tdi. Bugungi tadbirda maktabimizning o'quvchilari, o'qituvchilari faol qatnashdi. Navbatda bo'ladigan tadbirlarda maktabimizga omad tilab qolaman. Ilm-fanning mana shunday yetuk namoyondalari xotirasini yod etish, uning ibratli hayot va ijod yo'li bilan kelajak avlodni tanishtirib borishdik. Xayrli ishlar yoshlarimizning ayniqsa o'z hayotini geografiya fani bilan bog'lashga qaror qilgan talaba yoshlar, tadqiqotchi va izlanuvchilarda ustoz qoldirgan ulkan ilmiy merosga munosib shogird bo'lish tuyg'usini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni tumandagi barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ko'taringi kayfiyatda nishonlanmoqda. Shu jumladan Istiqlol zamon farzandlari nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham o'zgacha ruhda bo'lib o'tdi. Bog'chada bayram munosabati bilan quvnoq startlar musobaqasi tashkil qilindi. Unda bolajonlar ikkita guruhga bo'linib, musobaqa shartlari bo'yicha bellashdilar. Bu kabi tadbirlar jajji bolajonlarning vaqtlarini mazmunli tashkil qilishga, shuningdek kelajakda sog'lom va barkamol bo'lib ulg'ayishlarda keng zamin yaratadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Etivadan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.